Nima mashina bu? Mercedes. Vo, diskalarni. Vo, вообще bolalarga mazami? Monitor. Monitor ishlaydimi yo yolg'on ekansin bu? O, ishlar ekan, sensor ekan. Voy. Stop start, stop startda zavod bo'lar ekan. O, o'chirib qo'ydim. Chiroqlarni yoqib o'chirsa bo'lar ekan. Bu скорость imi? Voy, ovozini. Voy, voy, gap bo'lishi mumkin emas. Yuradimi? Nega yurmayapti bu? O, mana bitta knopkasi bor ekan. O, motor ovozi chiqar ekan. Voy. O, gap bo'lishi mumkin emas. SL63 modelligi Mercedes-Benz mashinamizni Toshkent shahriga доставка qilib chiqarib yuborishga tayyorlayapmiz. Bu mashinamiz 24 voltli bo'ladi. Ballonlar rezina qilib ishlangan, diskalari ham xuddi saka diska variant qilib ishlangan, juda ham chiroyli. Original mashinamiz, лицензионный, ballonlar rezina, Yeva material bo'ladi. Oldi подсветка lari ham deyarli один к одному qilib original bilan bir xil, birga bir qilib ishlangan. Saloniga 1 yoshdan 5-6 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan. Kim farzandiga, nabiralariga shunaqa original mashina olishni niyat qilgan bo'lsa, pastdagi raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul yetkazib beramiz. Qo'shimcha ma'lumotlar va assortimentlarimizni Telegram kanalimizda kuzatishingiz mumkin.